Mirobod tumani Shahrisabz ko'chasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi hamda UzReport telekanalining navbatdagi reyd tadbiri o'tkazildi. Unda Gentra avtomobili yo'l patrul xizmati inspektorlariga bo'ysunmasdan harakatlangan. Shunga qaramay, xizmat xodimlari uni to'xtatib, hujjatlarini so'ragan. Bu vaqtda haydovchi va uning yo'lovchilari avtomashinadan tushib, janjal chiqarishgan va xodimga nisbatan haqorat so'zlar ishlatishgan. Menga qarang, kattasiz, kimsizmisiz? Polkasini shunda to'xtatyapti-da, ko'tarib turib, ma'minda o'qiyapti, g'alati emas. Sizga nima chaqirsiz, chaqiring. Amerikadan chaqirsiz, chaqiring. Aybim yo'q, bo'lmay, men bitta qo'rqib kelyapsiz, tushunmayapsizmi? Ochib ko'ring, ochib kamerani, ochib shunday kamera, o'zingiz yalib qarasiz, to'xtatdingiz, menga qarang. Lekin men tez shunaqa shuna qildi. Asabiylashib ketmoqman, bo'lmagan narsaga men holat sudga oshirilgan. 5 nafar shaxsga sud qanday hukm o'qiganini esa yakshanba kuni soat 20:00 da UzReport telekanalining No Comment dasturida bilib olishingiz mumkin.